Kuz kış mavsumu haqida gap ketar ekan, bu yıl kuz fasli avvalgi yillarga nisbatan salqinroq kelganini alohida qayd etish joiz. Hattoki harorat iqlimiy me'yorlardan 8-10 daraja past bo'lgan holatlar ham kuzatildi. Oxirgi kunlarda kuzatilgan nisbatan iliq harorat esa haqiqiy kuz nafasini olib kirdi. Hafta ortasidan boshlab esa yana haroratning keskin sovushi va yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. 27 oktyabr kuni Kavkaz hududlari ustida shakllangan nam havo massalari kirib kela boshlaydi, deya xabar beradi O'zgidromet. Ma'lum qilinishicha, kirib kelishi kutilayotgan nam havo massalari hafta oxiriga kelib, haroratning keskin tushishiga sabab bo'ladi. 27 oktyabr kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatining ba'zi joylarida biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Mamlakatimizning qolgan hududlarida quruq ob-havo saqlanib turadi. Osmon uzra yuqori va quyi qavat bulutlari hosil bo'ladi. 28 oktyabrda yomg'irli zona sharqqa siljiydi va respublikamizning tog' oldi hamda tog'li hududlarga yaqinlashganda yog'ingarchilik kuchayadi. Respublikamiz bo'yicha ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. 29 oktyabrdan markaziy sharqiy hududlarda, shuningdek respublikamizning tog' oldi hamda tog'li hududlarda yomg'ir yog'ishi kuzatiladi. 27-28 oktyabrda respublikamiz bo'yicha ba'zi joylarda shamol tezligi 15-20 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Hafta davomida harorat kechalari 4-9 daraja iliq atrofida bo'ladi. Kunduz kunlari esa harorat asta-sekin pasayadi va haftaning oxiriga kelib, kunduz kungi harorat 7-12 daraja iliqni tashkil etadi.